yüzler kadar dolar mana şu doğum satladı. Mana şu mana bu kuhniya. Kuhniya sami euro çotki mana. Hammasi joyida, ajoyib. Suvlar VIP. Ve mana gaz bor. Ajoyib. Mana buxankalar shipdi, mana buxankalar shipdi ichida çotki. Ve mana hammasi bor. Ajoyib, ajoyib. Svet. Qo'yib olamiz. Mana chotki. Ha, ha. Chiqamiz. Katyol akıllı katyol, gaz bor. Hammasi chotki. Stabilizator bor, xolodilnik bor, mana sizlar hammasi. Ajoyib va qo'shnilar bilan alo deyorasizlar mana bu yog'i. Orzu to'yxona mana bu yog'i. Ko'rib turamiz domlar. Ajoyib 4-etaj. 4-etaj va mana kuxniya ham katta. 4-5 odam polni ovqatlansa bo'ladi kuxniyada. Va mana shu xonasi azizlar. Mana xona. Chotki. Mana xona. Mehmonxona. Chotki. 10-15 odam sig'adi. 15 ta 20 odam sig'adi. Ajoyib, ajoyib, ajoyib ve g'aroyib. İçine kirib yoqdan tushamiz. Mana sizlar. 3 xonali. Chotki. Koridorlar ham katta mana. Koridorlar ham bu yoq 6 metr bor. Koridorda ham o'tirsa bo'ladi, shu ugolib qo'yib. Va bu yoq katta zal. Bunaqa zal, zalni bilmem ko'rmagan edim ko'p ham. 6 10 ga 4 10. Bunda 4-chi etajda shunda zal bo'lishi mumkinmi? Qarang. 6 10. Hey, zalni qarang kattaligini. 6 10 ga 4 10. Ana katta zal. Televizor bor. Mana azizlar. G'aroyib. İkinci xonasi bu zal bu mehmonxona. Ve bu yog'i yana bitta koridor uzunasiga. Bu yog'i ham koridor katta. Katta koridor. Ve bu yog'i ham katta koridor mana. Mana. Bu yer hojatxona, chotki, toza, alohida alohida. Chotki. Moshni ve bu yog'i vannaxona. Ajoyib. Ajoyib, ajoyib. Ajoyib vannasi katta, issiq va. Bir yana bitta xona detski komnata. Bu ham 3 ga 4 mi, 3 yarim, 4 yarim mi qanaqa bilmayman. Kelib ko'rasizlar o'zingiz, ajoyib mana. Yana chiqamiz bu yoqqa, koridor. Va yana koridor. Zal, mehmonxona, yana mehmonxona. Omad hammaga va bu yoqdan chiqasizlar u. Ey, ozgina sigaret tildirib, g'urumni urib, bu yoqqa qarab, omadsizlarmi, qo'shinjonlar deb yuraverasizlar bu yoqqa qarab. Va bu yoqdan chiqasizlardan bu yoqqa o'tasizlar. Bu yoqqa chiqasizlardan bir oynanchasizlar. Bu yoqda ham dom bor. Mana bu yoqda ham dom bor mana. Ish etishga. Assalomu alaykum qo'shnijonlar deb yuraversam. Yo'q, orzu to'yxona. Mana. Ajoyib, omad hammaga.